Endi nogiron sportchi Konor Makgregorni jangga chorladi. Rossiyalik bir qo'llik MMA jangchisi Aleksandr Karapetyan sobiq UFC chempioni Konor Makgregor bilan jang qilish istagi borligini ma'lum qildi. Konor, men seni muxlisingman, lekin senga chap qo'l zarbalarimni tatib ko'rishingni maslahat beraman. Shundan keyin so'nggi vaqtlardek ko'p aljiramaysan, dedi Aleksandr Karapetyan. Eslatib o'tamiz, Konor Moskvada bo'lib o'tgan matbuot anjumanida ko'plab noo'rin fikrlar bildirgandi. Dog'istonlik erkin kurash bo'yicha Yevropa chempioni O'zbekiston fuqaroligini qabul qildi. Dog'istonlik 29 yoshli erkin kurashchi Ilyos Bekpolatov fuqaroligini o'zgartirdi. Bu haqda sportchi Instagramdagi sahifasi orqali xabar qildi. Dog'iston erkin kurash maktabi tarbiyalanuvchisi Rossiya termasidagi raqobat tufayli boshqa davlat fuqaroligini olishga qaror qilgan. Bekpolatov Rossiya chempionligiga ega chiqqan, shuningdek 3 bora Yevropa chempionatida sovrindor bo'lgan. Kun.uz'ning qo'shimcha qilishicha, Bekpolatov bundan avval ham fuqaroligini o'zgartirishga harakat qilgan. U 2016-yilda u Vengriya terma jamoasiga o'tishga uringan, biroq o'shanda Sport kurashlari federatsiyasi qabul qilayotgan davlatdan juda katta miqdorda tovon puli talab qilgan. Москва, Питер, да, доставкамыз бор. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsiz.